Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bormisiz, omonmisiz? Demak, bugun Farg'ona teleradio kompaniyasi orqali sizni xonadoningizga Neftchi Plus loyihamiz mehmon bo'lib kelmoqda. Demak, azizlar, biz dasturimizni boshladik. Bugun ajoyib bir dastur bo'lib o'tadi. Bugungi dasturimizni bugun Farg'onaning futboli kelajagiga bir atab o'tamiz. Sababi bugun yoshlarimizni biz taklif etganmiz studiyamizga. Bugun aynan bizni mehmonimiz o'zimizning sevimli jamoamiz Neftchi futbol klubini o'rinbosarlari, ya'ni yoshlari menejeri Sulaymonov Xayrulla akani davramizga taklif etganmiz. Undan tashqari esa Farg'ona futbol mahorat maktabi tarbiyalanuvchisi Jasurbek Naimovni ham bugun taklif etganmiz. Albatta, ajoyib savollarni siz tomonidan kutib qolamiz. Biz esa bu yerda studiyada o'tirgan menejerimiz hamda yosh futbolchimiz tomonidan sizga javoblarni yo'llab qolamiz. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat, sağ bo'linglar. Xayrulla aka, bugun albatta hamma yo'qni ochiqlaysiz. Juda ham savollarimiz ko'p. Nimaga bugun yoshlarimizdan o'sha suhbatimiz davomida Farg'ona o'sha mahorat maktabidan juda ham ko'p, masalan, qarang, Iqbol Akramov, Nodir Qo'ziboyev, Mansur Saidov, Aziz Alijonov, G'ayrat Hasanov, Islom To'xtaxo'jayev, Sardor Mirzayev, Dilyor Ermatovlar aynan Farg'ona mahorat maktabidan chiqishgan bu futbolchilarimiz, bu futbol yulduzlarimiz. Nega bugun aynan bu maktabdan bizni jalb qilinyapti yoki biz ko'rmayapmiz? Mana shu haqida gaplashamiz. Mana shuni keling, birinchi savol deb sizga beramiz. Nega bunaqa? Nega biz bugun o'zimizni, Farg'onamizni kelajagi futbolchilarimiz, masalan, mana Jasurbek o'tiribdi, aynan o'sha maktabni tarbiyalanuvchisi. Biz olyapmizmi? Bir qanday holatlar bo'lyapti? Shu haqida keling gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli radio tinglovchilar. Shu Neftchimizga befarq bo'lmasdan shunaqa bir eshitirishlarni tashkillaganingiz uchun Ahror bek, sizga avvalambor kattakon rahmat. Bu savolingizga keladigan bo'lsak, bu hozir sanab o'tgan iqtidorlar o'z vaqtida shu Yuriy Vazgench Sarkisyan tarafidan shu u paytda futbol internat deyilardi, shundan jalb qilingan. Ko'p yillar sadoqat bilan shu Neftchi jamoamizga o'zlarini iqtidorlar bilan yordam berishgan. Savolingiz ikkinchi qismiga keladigan bo'lsak, bu hozir jalb qilinyaptimi? Jalb qilinyapti, albatta. Xudo xohlasa nazoratimizda. Mana o'tgan yili 2005-yil bitiruvchilardan 5-6tasi jalb qilindi. 2006-yil bolalar hozir U19 jamoamiz tarkibiga jalb qilingan. Mana hozir 2007-yil bolalar, mana Jasurbekka o'xshaganlar hozir nazoratimizda. Bevosita mana futbol mahorat maktabi boshlig'i Sherzod Rahimjonov bilan muntazam aloqada biz. Iqtidorlar nazoratimizda. Qo'ldan kelgancha xudo xolisi jalb qilib yoshlarga imkoniyat berish ilinjida shu Neftchi futbol klubida faoliyat yurityapmiz. Xayrulla aka, rahmat javob uchun. Sizga yana shunaqa savollarimiz bo'ladi, albatta. Ajoyib savollarimiz bo'ladi. Bugun sizni ozgina qiynab qo'yamiz. Lekin siz o'sha boshida aytib o'tganimizdek, ochiqlashga majbur bo'lasiz. Xo'p, navbatni Jasurbekka beramiz. Demak, Farg'ona futbol maktabi tarbiyalanuvchisi Jasur Naimov. Yaxshimisiz, Jasurbek? Salom aka. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Xo'p, bugun mana 1997-yil deb hozir Xayrulla aka aytib o'tishdi. Bugun sizlar nazorat ostida ekansizlar. Bugun Farg'ona futbol maktabi tomonidan qanday bir yutuqlarga erishyapsizlar? Biz o'sha birinchi asosiy yutug'imiz Surxondaryoda o'sha O'zbekiston bo'yicha professional futbol ligasida 3-chi o'rinni oldik. Undan keyin Sho'x viloyatida faxrli 1-chi o'rinni oldik. Demak, boshqa davlatda 1-chi o'rinni olib keldilaring. Ha. Hisob qanaqa bo'lgan? Qaysi klub bilan o'ynagansizlar u yerda? Klublar har xil ekan, kuchli klublar. Biz finalda 3-0 hisobda g'alaba qozonganmiz. Demak, 3-0 hisobida g'alaba qozongansiz.
Bekorga chaqirganimiz yo'q, mana xayrlarga ko'ryapsizmi? Bizning yoshlarimiz bugun boshqa davlatlarga borib, aynan yoshlarimiz deganda Farg'onaning yoshlari, Farg'onalik yoshlar boshqa davlatlarda bugun 3-0 hisobiga raqibni mag'lub etib kelishyapti. Endi hozir efirdan tashqarida siz bilan xayrlarga suhbatlashganimizda aytib o'tdingizki, o'sha sizga bergan savolimda mana bizda mahorat futbol maktabini yoshlarini Bunyodkor, Andijon, Navbahor, Paxtakor, Vaholanki, Superligani murabbiylari baribir bular bilan qiziqadi. Baribir agenti bor, xabardor berib turadi. Masalan, mana hozir Jasur Naimov menga yoqyapti, deyapti. Babayandi gapini aytay. Jasur Naimov menga yoqyapti. Jasurbek trener izoti nima? Hasanboy Ergash. Hasanboy, mana shu Jasurni menga tarbiyala berasan, faqat neftchiga bildirmaysan, deyish mumkin-da. Mana shu holatlarga qanday qaraysiz? Juda hozir dolzarb bo'lgan muammolardan segan bo'ladi. Bu Farg'ona viloyati bo'lib ham Farg'ona juda iqtidorlarga boy. Shu iqtidorlarimiz endi xohlaymizmi, xohlamaymizmi, hammasini nazorat qilishlik iloji yo'q. Siz aytgandek, unisiga, ota-onasiga, murabbiyiga chiqib yaxshi iqtidorli bolalarni o'zlariga jalb qilishga harakat qilishadi. Shuning uchun biz har bitta o'yinlarini, kerak bo'lsa mana hozir 2-ligaga qo'yishgan mahorat maktabi 2007-yilda tug'ilgan bolalar 2-ligada qatnashyapti 15 yasharligida. Bu juda yaxshi. Shunaqa 2-liga musobaqalari bo'ladimi, boshqa bir musobaqalar bo'ladimi, iloji boricha imkon darajasida borib shu musobaqalarni ko'rib, iqtidorlarni mutaxassislar bilan birgalikda bir payqab, sezib shu bolalarni iloji boricha shu viloyatimizdan, Farg'onadan chiqib ketmasligiga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa bundan keyin ham harakat qilamiz shu iqtidorlar o'zimizda neftchida jon kuydirib o'ynashlariga. Yo, tushundim, xayrli aka. Endi keling, ochiqlang deb bekorga aytmadim, siz ochiqlashingiz kerak. Bizni iqtidorli bolalarimiz tashqariga ketib qolganlardan xabardormiz. Mana shu holatlarga qanday qaraysiz? Shu endi bu ketib qolgan bolalarni asosan shu kontrakt qilib bir pul baribir borib pulga, moliyaviy jihatga taqaladi. Shu sen bilan kontrakt qilamiz, oylik olasan. Deb shu qiziqtirishadi. O'shuning uchun hozir mana o'zimizni neftchida shu narsa yo'lga qo'yilgan. U19 jamoamizda o'ynaydigan 5 ta 6 ta bolamiz ham o'zi shartnomalari bor, oyliklar belgilangan. Shuna qilib biz ham shu iqtidorlarni shu neftchida o'ynashligini qattiq harakat qilyapmiz. Demak, xayrli aka, bizni suhbatimizni hozir tinglovchilar tinglab turibdi. Demak, azizlar, qo'ng'iroq bor, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. Salomatmisiz? Salomatmi? Rahmat. Tanishib olamiz. Men barakalaysizman. Pensioner hozirda. Hozir mana shu og'aynimizga gapni eshitdim. Mahalliy qishloqlardan bolalarni saralab olish imkoniyatlari bormi degan gaplarni qildi. Men bu ishni voyani suvchiman. Sportsmenman o'zim. Sportsmenlarni juda yaxshi ko'raman. Xohlayman yana yoshligimga qaytsam deyman. Men bir ish ko'rdim, bu akamizga savol. Oddiy futbolchiga yaxshi o'ynaydiganiga-yu, i varatabonga qancha oylik to'laysiz? I qishloq tomonlardan shu rajdionni futbolistlarni nimaga sizlar qabul qilmaysizlar? Savolimga javob bersalar. Xo'p, salomat bo'lasiz. Demak, hozir muxlisimizning savoli shundan iboratki, o'sha tug'ma o'sha futbolistlar talant bo'ladi, tug'ma talant nimaga qabul qilmaysizlar degan bir savol beryapti. Mana shu holatga bir javob bersangiz. Biz boshida ta'kidlaganimdek, nechta jamoasi tug'ma talantlar, siz aytgandek, bajonidil qabul qiladi. Keyin hali bir xilgi gaplar bor. Ha, pul bersa o'ynarkan degan. Yo'q, unaqa emas. Neftchi pul berib o'ynatadi. Yaxshi iqtidorlar bo'lsa. Mana hozir bizda 2005-2006-yilda shartnoma qilgan bolalar bor. Bu 16-17 ga kirmagan bolalar bilan
shartnoma qilib, uzoq muddatli shartnomalar, 3 yillik shartnomalar qilingan. Bu futbolistlar hali o'zlarini ko'rsatib, yanada yorqin darajalarga chiqqanda ham shu klub ixtiyorida bo'ladi. Shuning uchun men bajonidil aytgan joylaringa borib, aytgan iqtidorni ko'rib kelishga tayyorman. Neftchi uchun. Ajoyib javob bo'ldi. Ajoyib javob bo'ldi albatta. Hurmatli bizni tinglayotganlar, bu yerda nafaqat Xayrul aka, aynan o'zini farzandini futbolchi qilaman yoki futbol maktabida o'qitaman degan ota-onalar ham bizni eshitib turishdi. Bu yerda mana Jasurbek biz bilan ishtirok etyapti. Jasurbek, necha yildan beri o'qiysiz futbol maktabida? Futbol maktabida 4 yildan beri o'qiyman. Bu yil 5-yil ketyapti. 5-yil ketyapti. Demak, bitirish arafasidasiz, ya'ni necha yil o'qishingiz kerak? Yana 2 yil. Yana 2 yil qoldi. Demak, 2 yildan keyin siz Xayrul aka mana shu yerdan to'g'ridan-to'g'ri savol kelyapti. 2 yildan keyin bu bola bitirib chiqyapti. Maktabni bitirib chiqyapti. Bu bolani kelajagi nima bo'ladi? Bolani kelajagiga keladigan bo'lsak, albatta bularda kelajagi bilan shu mahorat maktabi direktori, bevosita o'zini murabbiylari bizga olib kelib tavsiya qilishadi. Endi mana shu kuni o'yinimiz bor, mana shu kuni turnirimiz bor. Deb biz borib shu turnirlarni ko'ramiz bevosita chi Neftchiga loyiq, Neftchiga moslarini saralab olganimizdan keyin qolgan jarayonda yana shu murabbiylar boshqa bir klublarga yana taklif qilib shu 4 ta 5 tasini Neftchi oldi. Mana bu yil biz 5 ta 6 tasi bilan shartnoma qilganmizki, qolgan bolalar yana boshqa jamoalarda jalb qilindi. Lutfulla To'rayevni bizni jamoamiz sardorini gazetaga bergan maqolasini o'qib qoldim. Lutfulla To'rayev ham yoshligidan o'sha mahalliy mahallada o'rtoqlari bilan, do'stlari bilan maktabda futbol o'ynab yurib, buni amakisi, tog'asi bilib qolib, futbol maktabiga beradi o'sha yerda. Bugun esa qarang, bir katta futbolchi hamda Neftchi jamoamiz sardori Lutfulla To'rayev bo'lyapti. Xo'p, Jasurbek, keling endi sizning maktabingiz to'g'risida gaplashamiz. Demak, Farg'ona futbol mahorat maktabini tongda uyg'onasiz, kechgacha bo'ladigan bir kun tartibini bizga aytib bersangiz, qanday holatlar bo'ladi u yerda? O'sha yerda yotib qolasizlarmi sizlar? Qanday bo'ladi? Biz ertalab 6 da turib, yurgan chiqamiz, fizaryatga qilamiz. Keyin fizaryatgadan kelib, soat 7 larda zavtrik qilamiz. Nonushta qilasizlar. Zavtrik qilib, maktabga kiramiz, maktab bo'ladi, maktab boshlansa. Maktab 6 soat o'qib, keyin 12 larda chiqib, obed qilamiz. Obeddan keyin o'sha trenirovka qilamiz. Trenirovka 1 soat, 2 soat qilib, keyin yuvinib, ujin qilib, 9 da odboy bo'ladi, uxlaymiz. Demak, 3 mahal sizlarni oziq-ovqatdan ta'minlaydi. Yotoqlaring ham o'sha yerda. Demak, bu futbol bazasiga o'xshab ketar ekanda, Xayrul aka, to'g'rimi? Masalan, bizni Neftchi jamoamizni o'yinchilari ham mana shu yerda yotib, mana shu yerda ovqatlanib, futbol bazasiga o'xshab ketar ekan. Haqiqiy bu yerdan yoshligidan bir chiniqish bo'lar ekanda. To'g'risi, men bu futbolchilarimizni o'sha yerda yotib, o'sha yerda turib, bir nima qilishlarini ko'rib, men yuragim siqilayapti, men yuragim siqilib qoladi bunaqa narsalarga. Chunki men bir jahongashda insonman, ko'chama-ko'cha yurmasam bo'lmaydi. Bir joyda turish juda ham menga noqulaylik keltiradi. Demak, bu futbolchilarimizni o'sha yoshligidan tarbiya qilib, mana shu kayfiyatda tarbiya qilib kelar ekan, endi tushunib yetdim. Albatta, shu rejim qilib, shu rejimni o'rganishgan bo'ladi shu sportchini o'zini maromida ushlab turish uchun shu rejim alohida o'rin tutadi. Shunga bir yoshligidan mana mahorat maktabimizdan shu narsalar ham yo'lga qo'yilgan. Xo'p, endi Jasurbek, qanaqa pozitsiyada siz bugun ta'lim olib kelyapsiz aynan futbolda? O'ng qanot himoyachi. O'ng qanot himoyachi bo'lsa, siz uchun o'sha bitta murabbiy o'tadimi darslarni yoki o'ng qanot himoyachini murabbiysi boshqa bo'ladimi? O'zi bizda Hasan aka himoyachi bo'lgan, o'sha o'rgatadi bizga ham. Xayrul aka, keling endi bizni hozir ota-onalar eshitib turibdi, akalar eshityapti, tog'alar, amakilar eshityapti. O'sha Lutfulla To'rayevni amakisi olib borgandek, amakilar ham eshityaptida.
yoshlarimizni, farzandlarini Neftchi futbol klubiga, Neftchi futbol klubiga qabul qilish uchun bular nima ish qilish kerak? Qachon sizni huzuringizga borish kerak bular ota-onalar farzandini qo'lidan yetalab? Neftchi jamoasini yoshlar eng yoshi U19 deyiladi. Bu U19 da 16 yosh, 17 yosh bolalarni ham jalb qilib o'ynatish imkoniyati bor. Endi bu qachon olib kelish degan savolga kelsak, yozda shu bir oyga transfer oynasi ochiladi, keyin qishda shu 2 oydan ziyodroq vaqt shu transfer oynasi ochiq bo'ladi. O'sha seleksiya deganingiz-a bu? Yo'q, seleksiya endi bu borib bir seleksiya jarayoni deganda borib shu mahoratli bolalar bor, mana Bag'dodda bor ekan yoki Yaypanda borsa shular borib kuzatishli o'sha seleksiya. Bularni jalb qilib ko'rikka bir bularga imkoniyat beriladigan vaqt bor, keyin bu vaqtdan o'sha PFLda ro'yxatdan o'tkazish kerak. Shu ro'yxatdan o'tib shartnoma qilgan bolalar shu Neftchi a'zosi hisoblanadi. Mana qolaversa hozir ko'p yoshlarda ko'pi kelishuv asosida bor bizda. Hozir 1 yillik kelishuv qilgan, shu kelishuv jarayonida Neftchini shu murabbiylari maslahatlashgan holda, shularda o'sha kelishuvda bo'lgan 1 yil mobaynida mana bosh murabbiydan tortib hozir Vitaliy Levchenko, Grigorich hozir bevosita Azali Jonov bilan muntazam bog'liq, yoshlarimizdan xabardor, 5ta 6tasi muntazam shu qatnashib turibdi. O'zlari ham ko'p ta'kidladilar, yoshlar iqtidorli yoshlar bor ekan. Birinchi kelganda shu 2ta 3tasini jo'natdi-da Azali Jonov 2ta 3tasini jo'natdi. Ha, bo'ldi. Iqtidorlari shu darajada ekanki, o'zing bilib jo'natavor. Qaysi pozitsiya nima kerakligini endi aytmayman deydi. Shunga bevosita Grigorich bilan Azali Jonov muloqotda yoshlarimizdan xabardor. Grigorich mashg'ulotlarga jalb qilib turibdi. 5ta 6tasini shu kelajagi porloq deb qarayapti Vitaliy Grigorich ham. Shu eng yosh nimamiz U19 da. Shu yerda 17 yoshgacha bo'lgan bolalarga imkoniyat. Demak, Jasurbekka tengdoshlari U19 da bugun kelib o'zlarini bemalol ko'rsatishga imkoniyatlari bor. Jasurbek, siz qanday kelib qolgansiz maktabga? Qandaydir tavsiya orqalimi yoki siz o'z xohishingiz bilanmi yoki sizni dadangiz, bobongiz Jasurbek futbolchi bo'lasan deb yetalab olib kelganmi? Keling, gapirib bering mana shu holat bo'yicha. Men o'zi yoshligimdan futbolga qiziqqanman. 6 yoshda shu birinchi Sarvar akaga borganman. Shu 5-sinfgacha trenirovka qilganman. Keyin ayam shu akademiyaga kirasan degan, shu 5-sinfdan imtihon bo'lgan, imtihondan o'tib kirib, hozir o'qiyapman. So'z navbatini, keling, oxirgi so'z navbatini Xayrul aka sizga beramiz. Yoshlarimizga tilaklaringizni bemalol aytishingiz mumkin bo'ladi. Avvalambor shu radio eshitirish efirga taklif qilganlaring uchun g'oyatda xursand bo'ldik. Nima deymiz, yoshlarimiz sport bilan shug'ullanishsa kam bo'lishmaydi. Shu ota-onalari o'ylagan darajada mana jasur degan shu ota-onalarini, murabbiylarini qolaversa o'zini bir qo'ygan maqsadi bor, shu maqsadlariga yetishlikda bor kuch-quvvat bersin. Balisti eng asosiy dushmani travma, shu travmalardan chetlab yaxshi bir buyuk sportchi bo'lishlariga yoshlarimizga tilakdoshmiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Demak, xayrli aka rahmat. Navbatni Jasurbekka beramiz. Jasurbek, demak, sizda shunday imkoniyat bor bugun. Siz o'zingizni murabbiylaringizga bemalol minnatdorchilik bildirishingiz mumkin jonli efirda. Sizni nafaqat radio orqali, bugun sizni televideniya orqali ham sizni ko'rib turishibdi. Marhamat. Shu avvalambor Hasan aka, keyin Sarvar aka 6 yoshdan trenirovka qildirgan. Shu rahmat. Keyin Hasan aka ham hozir trenirovka qildiryapti. Va kelajakda yaxshi futbolchi bo'lishga harakat qilyapmiz. Rahmat Hasan aka ham. Salomat bo'ling. Kelajakda sizga ham Jasurbek omadlarni tilaymiz. Bir
kuchli futbol klublarida bir futbolchi bo'lib faqatgina O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarishingizni tilab qolamiz. Azizlar, siz bilan Nevshi Plus loyihasida Kamin Ahror Utanboyev bo'ldi, ovoz operatorimiz DJ Otabek yonimizda o'tiribdi. Omon bo'ling azizlar. Kelgusi payshanba Nevshi Plus loyihasida ko'rishguncha salomat bo'ling.